Ertalab ham bo'ldi ya do'stlar. Ya hammaga salom do'stlar. Bu yana o'sha Level Complex va uxlab qolibman va saharlikka tura olmadim va uzr. Va bugungi videoda biz Minecraftda ro'za tuta olamizmi yoki yo'qmi? Bugungi videoda biz mana shunga javob topamiz va Hacker bilan ro'za tutamiz. Qani bo'lmasa videoni boshlayapmiz. Hammaga assalomu alaykum. Like va podpiska. Qani bo'lmasa ketdik tomorqani to'plab kelamiz. Ey Hacker. Ha. Hacker. Ye uzr kechirasan. Ro'za tutasanmi bugun men bilan? Ha. Nima iftorlikka uyg'otmading? Uxlab qolibman o'zim ham. Saharlikka degani. O'zim ham uxlab qolibman. Bo'pti, ke hozir ochib qo'yamizmi? Kelishlar. Ekib qo'y ondaqalarni. O'zingda borini ek. Ay yaramas. Uyga somon olib qo'yapti. Do'stlar, qonim och qolib ketdi. Qani? Hozir 2 minutlik narsa bor. Qani, bo'pti. Do'stlar, mana yerda narsalar bordi. Hozir ochib bo'lamiz shunday. Hamma salom do'stlar, Hacker bo'lyapti. Bugun biz Minecraftda video olyapti shunda. Biz ro'za tutamiz. Ke, men senga mana olma. Ketdik uyimda. Uyimda tutaylik ro'zani. Mana senga. Mana senga, mana non. Nonga qo'shib ye, men uni baliq senga. Men uni olmani yaxshi ko'raman va o'zim ham bitta. Qani bo'lmasa ke. Bismillahirrohmanirrohim. Uzr kechiring. Olmadan. Qani yopamizmi? Ke. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Amin. Ke duo qilmaysanmi? Amin Allohu akbar. Bo'pti. Ke, qani bo'lmasa endi iftorlikka olib qo'yamiz. Qani bo'lmasa men mazza qilib yotdi deyapti. Bo'lmasa qani qishloqni aylanib kelamiz. Mer ham aylanadi. Mer qanday qilib aylanadi? U eng boyku qishlog'imizni boyi. Gulay qo'yapti. Kecha qiladi. Uzr kechirasizlar. Assalomu alaykum mer. Ha, yaxshimisan ro'zalaring bilan? Ha, Hacker ham ro'za tutdimi deyman. Yo'q, bugun ro'za tutmoqchi edik, saharlikka uxlab qolibmiz-da. O'zizchi ro'za tutdingizmi? Ha, tutdim ro'za. Ro'zalaring bilan. Va iftorlikkacha och qolib qolmagin iloyim. Bo'pti, bo'lmasa. Ketdik, yur, Hacker. Mir bilan salomlashib ketdik qishloq. Qishloqda aylanamiz kecha. Mana uni qara, yangi ondaqa ketdi. Ko'rdingmi? Qishlog'imizga yangi ondaqa ketdi. Ha, bossa o'chirgan, bossa yonar ekan. Ha, shundaqa. Qani tepasiga ham chiqib ko'raylik. Yo'q. Qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, ro'zalaringiz bilan. Seni ham yaxshimisan, Level Kompot? Iloyim obunachilaring mana shu mart oyida 1000 ta bo'lsin. Rahmat, rahmat sizga. Albatta sizni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Ro'zalaringiz bilan iftorlikkacha mazza qilib yuring. Xo'p, rahmat, rahmat, rahmat sizga. Level Kompot, sizni birinchi marta ko'ryapman. Qachon yuzingizni ko'rsatasiz? Albatta 1000 ta bo'lsam keyin ko'rsataman yuzimni. Bo'ptimi? Hamma videolarimga like va obuna bosganmisiz? Ha, bosganman. Ya, Hacker nima qilyapsiz? Bu bo'pti. Bo'pti sizga. Qani, ketsin. Yo, ro'zani ochib yubordi. Ro'zasini ochib yubordi. Ya. Ro'zasini ochib yubordi do'stlar. Do'stlar, bu Hacker ro'zasini ochib yubordi. Hech bilan qilganim yo'q do'stlar. Hacker ro'zasini ochib yubordi do'stlar. Endi bu 60 kun tutishga majbur. Bu yosh boladan endi nimani iftor? Mayli, undaqa iftorlikka uyg'otmayman. Ke, telefon o'ynaysanmi? Nimada? Minecraft o'ynayman men. Men ham Minecraft o'ynayman. Qaysi, iPhone'mi yo Redmi? Redmi'da. Ma. Oh, qani, ke Minecraftga kir, mana burchakka o'tirib olaylik kecha. O'tir mana burchakka. O'tir. Hozir PvPda yutaman seni, qani? Yutaman. Давай, ke. Ke, real hayotda ham yutakchi, qani urushakchi. To'xtab turda, san yutaydi. Iya, yoy. Uyga borib tushib chiqishmi? Hozir ko'rasan. Yo'q. Yaramas. Do'stlar, mana level kompot yutqizdi. Narsalarimga tegma. Yutqizganiga rozi emasman. Men ham. Man endi pushaymon bo'lasiz. Sen ham. TNTda portlatish yo'q ki. Mana ochiq joyga borib yuboraylik. Kecha. Ochiq joyga borib olaylik. Ke, mana ochiq joyda urushamiz. Ke, давай. Kedavoy. Kedavoy, aqlinga urishish. Qoch! Yordam! Hozir o'lib qolaman. Meni kiyimlarim yo'q. Qoch. E, to'xta, iftorlik vaqti bo'lyapti. Iftorlik vaqti bo'lyaptimi? Urma, iltimos, do'stim, do'stim, yarimta jonim bor. Do'stim, kiyimim ham yo'q. Ke, iftorlik. Ke, bu safar endi seni uyingda tutamiz iftorlikda. Ke. Bu uyingda ikkita non va buni olamiz. O, qornim to'yyapti-yu do'stlar. Minecraftda iftorlik. Yu, sehrlangan olti olma menga ham ber. Menga yo'q, urma do'stim, bitta jon, bitta dona. Yo, rahmat. Ke, uyingda tort bor ekan-ku, ke, o'tir yeymiz. Mana bu yerga o'tir do'stim. Do'stim. Voy, o'tirchi. O'tirmaydi unaqa. Qani, e, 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 e. Kecha qani mana bu yerda ko'raylikchi, qo'limiz ja ochib ketmadi unchalik. Qani. Oho. Mana biz turgan joy, mana yashil. Yashil biz turgan joy. Ketdik, yur. Sakrab o'ynab kelaylik jichcha. Yo. Yo. Mahmud, qoch, qoch. Aji, jin, jin, urma, jin. Jin, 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 jin. Jin, jin bor Jin, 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 jin. Jin. Ke, ke, astag'firulloh, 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 astag'firulloh al-azim. U ana tun bo'pti-yu. Yo, bizga qarayaptimi ular? Qani? Uyimizga ham keladi u. Ke, tort yeylik. Voy, qonim to'ydi, lekin jin. Ke, undaqa tutib o'tiramiz. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Ketdik, yur, давай. Qanisan? Ke, jin, astag'firulloh. Allohu la ilaha huval hayyul qayyum. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh. Mana qaki. O'ldirdik. Astag'firulloh, astag'firulloh. Ke, menga yaxshi ham beribsan. Ke, tort yeymiz bir bo'lak. Ke. Ya, ishtaham bo'g'ilyapti. Oh, yarmini. Do'stim, yoningda yotsam maylimi? Do'stim, ke. Kravat meni yonimga. Qani bo'lmasa, oh, tur, tur. Saharlik bo'ldi. Saharlik, saharlik bo'ldi, tur. Saharlik qilish kerak. Saharlik qilib yotamiz. Ke, tort yeylik. Tort yeylik, kechadan qolgan tort. Ovqat ye. Baliq, baliq ham yeymiz. Ke. Baliq. Bo'lma, qornim to'ydi. O, men ham yeb oldim do'stim. Ertalabgacha yur ketdik, meni uyimda yotaylik do'stim, qo'rqyapman negadir. Ha, jinni o'ldirib olganingdan keyin. Jinni deb ertalab endi unaqa nima edi? Anunga boramiz. Ana nolimi nima edi? Ana Yalmog'iz. Domla, domlaga borib